İkide yonma yon kurulgen uylarımızdanı bugün sizlere reklamasını kibermoqchimiz. Bu uylarımızı Yengi Toshmi postidan 2,5 kilometre kirganda Koksaroy mahallesi Nishon ko'chasida joylashgan. Uylarımızdanı planirovkalari bir xil, har biri 2 sotix 8 ta xonadan iborat. Uylarımızdan atrofda maktab, bog'cha hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamizda juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Tayyor asfalt qilingan. Bu mahallamizda keng planirovkada mahallamizdan eni 20 metrdan iborat. Har bitta uyimizdan tashqarisiga 2 ta 3 tadan mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uylarimizdan tashqarisiga zelenoy zonaga ham joy ajratilgan. Hozir endi men sizlarga o'ng tomonga tushgan uyimizdan to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. Binoyimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, binoyimiz suvdan chiqqan, hovlimiz stiyashka bo'lgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizdagi umivalligimiz mo'ljallangan, bu yerda bo'lsa sanuzil va kotelniyga joy ajratilgan. Mana shu joyimizda letni kuxnyaga mo'ljallangan kanalizatsiya va suv turbalarini ko'rishingiz mumkin. Hovlimizning ichki tomonida ham zelenoy zonaga joy ajratilgan. Bu uyimizni elektrika, santexnika ishlari ham bitgan, tom qismimizni ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Chap tomondagi uyimizni 60% ishi bitgan, bu uyimizni bo'lsa 80-85% ishi bitgan. Ikkala uyimizni ham kelishilgan holda bitqazib beriladi. Uylarimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Har bitta uyimizga 2 tadan kalojit qilingan oshxona va sanuzillarimizga alohida qilingan. Lekin mahallamizdan kanalizatsiya o'tyapti, bemalol o'tkazib olsangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan hovlimizda joylashgan oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanni zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Har bitta xonamizga televizorga kabel va rezetka o'rnatilgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat hol yoki koridor orqali kiriladi. Bu yerdan ikkinchi qavatga chiqsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Bu oshxonamizdan o'zingiz bemalol kelib ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa katta zalimizda joylashgan. Bu xonamizdan oynasi orqa hovliga qaragan. Videomiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Binoyimizning ichki qismi ham ko'rib turganingizdek suvdan chiqqan stiyashka bo'lgan. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Uyimizni hozir aytib o'tganimdek elektrika, santexnika ishlari bitgan. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonaliga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib foydalansangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Uyimizda juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan, qavatlarimizning orasiga plita qo'yilgan. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda koridorimiz joylashgan, 2-chi qavatimizdagi xonalarimizdan ham hammasi razdelni, faqat koridor orqali kiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu spalniyamiz o'g'il bolalar uchun. Bu xonamizning o'zini balkoni bor. Bemalol kofe ichib manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning o'zini sanuzili bor.
ikinci qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, ikinci qavatimiz uchun obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu spalniyamiz qiz bolalar uchun. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda ikinci qavatimiz uchun zalimiz joylashgan. Lekin o'zingizlarning xohishingizga qarab bu xonamizni spalniya qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Hozir endi men sizlarga podval qismimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizdagi faqat binoyimizning ichidan tushiladi. Bu yerda podvalimizda joylashgan, podvalimizni ikki qismga ajratib qo'yilgan. Podvalimizdagi fortuchka emas, polnoценный oyna o'rnatilgan. Bu xonamiz zalga mo'ljallangan, o'zingizlarning xohishingizga qarab dam olish xonasi, kinoteatr yoki shunga o'xshagan xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yer tomondagi xonamiz bo'lsa, spalniyaga mo'ljallangan. Bizdan tagidan unumli foydalanib, kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Yonma-yon hovli qidirayotgan do'stingizga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar.